Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan ASP Manager'da loyihalarni qanday qilib serverga qo'yish, qanday qilib database ga ulash, umuman olganda ASP Manager'ni hamma menyulariga kirib ko'ramiz. Xo'p, ba'zi harakatlarni takrorlamasliklaringni so'rardim. Nimaga deganda bu server yaqinda o'chadi. Shuning uchun buni tozalab tashlaganmiz. 1-2 kunda o'chib ketadi. Men shundan foydalanib video darslik qilib qo'ymoqchiman. Hamma narsani sizlar men bosganday bosib ko'rmanglar. Xo'p, birinchi navbatda keladigan bo'lsak, bu dashboard qismi login qilganimizda, ya'ni bu yerda anolar nima qancha foiz ishlayapti, kim oxirgi marta login qildi. Shunaqa ma'lumotlar bor. Mana bu yerda system information bor, ya'ni mana diskning hajmi shuncha, RAM shuncha, SPU hammasi berilgan. Hop, biz mana bu saytga kiradigan bo'lsak, bu yerda saytlar qo'yiladi. Odatda anoni serverni domeni bo'ladi. Hozirgi bu serverdagi educlub degan domen, educlub.uz, shuni yaratib ko'ramiz. educlub.uz. Hop, Apache PHP 8.1. Hozircha muhim emas. 8.2 tanlab ketaman. Hop, yana bitta dalay o'zi yaratildi. Ichini ochib ko'radigan bo'lsak, index.html bor. Buni 2 marta bossak ichiga kiradi. Mana shu narsalar bor. Endi domenga kirib ko'radigan bo'lsak, educlub.uz. SSL hali yaratilib bo'lmadi. Mana o'zi ishlayapti. Hop, biz mana buni hammasini Ctrl A qilib site is working deb yozib qo'ysam va saqlasam, bu yoqda refresh qilsam, o'zi meni o'zgartirganim chiqdi. O'zi mana realniy domen ishlab turibdi. Hop, endi mana buni bitta refresh qilsam, hop, mana bu altdagi ogohlantirish ketishini to'g'rilaymiz hozir. Hop, refresh qilsam, hali ham mana bu SSL ana bo'lib turibdi, aylanib turibdi. Mana bu yerdan SSL sertifikat yaratsak bo'ladi. O'zi mana yaratilibdi. Prosta bu yoqda ko'rinmayapti hali. Mana buni bossam, o'zi ishlab turibdi. Hop, bunga keyinroq qaytamiz. Bu asosiy domenimiz, subdomen ham xuddi shunday yaratiladi. Misol uchun test.educlub.uz. Hop, PHP ni oxirgi versiyasi qilib ketaveraman. Hozir PHP kod yozishimizga to'g'ri kelib qolsa ham bemalol ishlashligimiz uchun. Hop, testga ham kirsak, ogohlantirish beryapti. Mana kirsak ishlab turibdi. Hop, bunga kirib shuni o'zgartirib qo'yaman. Test subdomain is working. Ko'radigan bo'lsak, ishlab turibdi. Hop, endi sayt domen yaratishda, subdomen yaratishni ko'rdik. Men o'zim ham bu ptichka ishladi mana. Endi bossanglar, prosta mana ogohlantirish yo'q. Men bunda hali turibdi. SSL ishga tushdi-da. Domen uchun SSL sertifikat. Hop, mana bu yerda ro'yxati turadi. Mana ikkalasi uchun ham yaratildi. Hali mana bu o'qib bo'lmadi. Test subdomenimiz. Hop, endi bunga qanaqa qilib Gitdan loyiha yuklashni ko'rib o'tamiz. Hop, birinchi bo'lib loyihalarga o'tib olsak. Hop, mana bor backend degan hozir. Hop, mana buni yuklab ko'ramiz. Bu Laravel loyiha. Birdan bunga baza ham ulab ko'ramiz. Oddiy HTTP'sini copy qilib oldim. Endi yangi ochaman. Laravel yoki mana qilik backend.educlub.uz. Hop, endi PHP versiyani ko'taraman.
uji mana yaratildi. Buni ichiga kiradigan bo'lsak, HTML fayli bor default holatda. Buni o'chirib tashlayman. Endi bu yerga copy qilib olishimiz uchun men buni copyni bossam, mana shu joyni page'ini copy qilib oladi. Endi menga kerak bo'ladi mana shell clientga kirib cd copy qilgan narsani tashlayman va enter bossam o'sha joyga kirib boradi. Men ls qilsam hech qanaqa yo'q, index bor edi, uni ham o'chirib tashladik. Endi shu yerga git clone qilaman va enter deb bosaman. Git clone'imiz o'chib ketib qoldi, chunki biz boya page'ni copy qilib oldik-ku, shuning uchun. Git mana clear qilib tashlayman. ls hech narsa yo'q. Git clone enter. Login parolni terib oldik. O'zi clone bo'lyapti. Xo'p, Laravel loyihani Gitdan yuklab oldik. Endi buni ishga tushirishimiz kerak. Hozir bizda backend.educlub.uz degan domen. Mana forbidden beryapti. Xo'p, endi bu yerda ls qiladigan bo'lsak, mana bu tushdi. Gitdan olgan fayllarimiz papkada tushdi. Endi buni ichida cd backend ga kirib ls qilsam mana Laravel paneli turibdi. Endi bularni bitta tashqariga chiqarib olishimiz kerak. Xo'p, buni anonda qilsak ham bo'ladi. Komanda orqali yoki vizual ko'rinishda mana bunaqa boshqarsak ham bo'ladi. Ichiga kiramiz, hammasini tanlaymiz. Copy'ni bosaman. Bunda tepaga chiqsam, bitta oldingi papkani tanlayman. Va more files, overwrite, open directory. Hammasini tanlab птичка bossam, o'zi copy bo'lgan joyga meni olib kelib qo'yadi. Endi men buni ichi bo'sh, buni o'chirib tashlasak ham bo'ladi. Xo'p, endi ishlaydimi desak, yo'q, hali ham ishlamaydi, chunki hali kompozerlarni install qilmadik va hokazo va hokazo. Boshqatdan kirib olaman. Xo'p, composer install. Yes. Xo'p, mana shunaqa muammo chiqadi. Xo'p, 74. Bunday qaraydigan bo'lsak, bu 8.2 da yaratilgan, lekin serverning PHP versiyasi 7.4 bo'lib turibdi. Umumiy servernikini 8.2 ko'tartirib qo'ysak ham bo'ladi, lekin bizda 7.4 dagi loyihalar ham bo'lsa, ular ishlamay qoladi. Shuning uchun boshqacha yo'l tutamiz. Prosta shell ga kirib, boyagi joyga kirib, hamma fayllar turibdi. Endi bu kompozerda composer far orqali ham run qilsak bo'ladi. Buning uchun optimizda PHP 8.2 dan foydalanamiz. Bin PHP composer far install desak, o'zi install bo'lyapti. Ya'ni biz serverning default PHP'sidan emas, aynan PHP 8.2 dan kirib kompozerni install qildik. Xo'p. O'zi endi ishlaydimi desak, yo'q, hali ham ishlamaydi. Endi nima qilishimiz kerak? Xo'p, birinchi navbatda mana bu yerda PHP artisan key generate qilsak, xato beradi. Ikkinchidan hali env faylni ham copy qilmadik. Shuning uchun birinchi kirib mana buni to'g'rilab olamiz. Mana example dan copy olamiz. Hech narsaga tegmaymiz, xuddi shu joyni o'ziga copy qilib qo'yamiz. Ya'ni mana tushdi. Buni olamizda o'zgartirib qo'yamiz. Xo'p. Endi ichiga kirib bazasini ham to'g'rilab ketamiz birdan. Postgres backend.uz, Postgres emas. Backend.uz. Hammasi backend.uz qilib yaratamiz. Save qilib qo'ydim. Endi shell ga kirsak, mana qilamiz. Opt PHP 8.2 bin PHP artisan key generate. Birdan storage link ham qilib qo'yamiz. Storage link.
Xo'p, endi kirib ko'rsak, ishladimi desa, yo'q deydi. Nimaga deganda, hali storage papkaga ruxsat berib qo'yishimiz kerak. Buni ham chmod qilib mana bu yerdan bersak bo'ladi. Alhamdulillah, kechirasizlar. Xo'p. Chmod orqali bersak bo'lardi. Yoki mana bu yerda vizualni qilib, birinchi hammasini vizualni ko'raylik, keyin terminalni o'zidan boshqarishni ham ko'rib o'tamiz. Xo'p, storage papkasiga mana bu yerda attributsga kirsak, mana bu yerda 755 emas, 777. Keyin bitta yonga bossanglar va mana bu yerda 3-chisini tanlab qo'yamiz. Ya'ni hamma narsaga ruxsat. Saqladik. Endi bitta qilsam, o'zi ishlash kerak. Nima bo'ldi? Hozir bazaga ulana olmadi. Databasesga kirib, create database qilamiz. Backend o'zida o'z copy qilib olaman. Backend o'z. Xo'p, MySQL emas, bizga Postgre kerak. Xo'p, userga ham shu, passwordga ham shu, passwordni tasdiqlashga ham shu. Create qilamiz. Yaratildi. Bitta qilsak sessionni ko'rmadi, chunki migratsiya qilmadik. Hali jadval nima edi? Database yaratdik, lekin hali migratsiya qilmaganimiz uchun jadvallarni ko'rmayapti. Xo'p, copy cd. Xo'p, PHP artisan migrate qilsak hozir ishlamaydi. Shuning uchun yana opt qilamiz. PHP 8.2 bin PHP artisan migrate qilamiz. Birdan dbc tam qilishimiz kerak. Hozir bu ishlaydi o'zi. Endi dbc qilsak, login mana / bu adminkada bu /admin deb yozsam, adminkaga kirishga harakat qiladi. Hali bizda seeder yo'qligi uchun admin qilsam blok. Admin qilsam kirmaydi, chunki hali userimiz yo'q. Endi nima qilishimiz kerak? Seederlarni yuritib yuborishimiz kerak. db set. Xo'p, seederlar yuritildi. Endi kiradigan bo'lsak, admin degan seeder bo'lishi kerak. Okay, bor ekan. Xo'p, kirdi mana. Bu tayyor loyiha, bu Laravel loyiha ishlab turibdi. Xo'p, endi bu yerda yana bitta narsaga e'tibor berishlarini xohladim. Men buni ichida #access degan fayl bor. Xo'p, mana #access bundan yuklab oldim, yuklab qo'ydim. Nimaga? Chunki hozir buni o'chirib yuboraman. Bundan oldin mana ko'rsak, mana pejda turib refresh qilsam ishlayapti. Endi agar #accessni olib tashlasam, mana delete #access. Okay. Endi mana buni qarang. Refresh qilganda ishlamaydi. O'zi. Okay. Mana backend.educlub.uz ga kirsam o'zi ishlamayapti. #access ya'ni refresh qilganda sahifalarga yo'naltirib turadigan narsada. Endi buni qaytarib yuklab qo'yishimiz kerak. Upload turibdi. Yuklaymiz. Xo'p, mana buni name'ini to'g'rilab qo'yishimiz kerak. #access bo'ladi. Endi mana buni ko'rsak ishlab turibdi. Admin. Okay. Bu Laravel loyihani anonga qo'yishdi, databazalarni ulab. Endi xuddi shuni anon bilan qilamiz. Konsol bilan qilamiz, ya'ni vizualni emas. Lekin bari vizualni holatda domain yaratib olishimiz kerak bo'ladi. back.educlub.uz deb nomlayman. Xo'p, 801 da qo'yib ko'ramiz uni. Kelinglar 801 da qo'yib ko'ramiz. Просто так. Xo'p, ketdi. back.educlub.uz ga kiraman. Men buni o'chirmayman mayli. Men buni copy qilib oldim. Clear qilib tashlayman buni. cd mana. Hozir xuddi mana cd qilib yo'l bilan o'tdim-ku, yoki men bunga bitta orqaga qaytsak, ls qilsam mana.
bu loyihalar turibdi. Mana bizda back-educlub.uz, backend-educlub.uz bor. Xuddi shu yerdan o'tsam ham bo'ladi. Mana backend-educlub. Mana bu boyagi loyihamiz. Mana bunday qilib turib, back-educlub deb bunga o'tib olsam ham bo'ladi. Buning ichida faqat index bor. Clear qilib tashlayman. Xo'p, birinchi nima qilamiz? Remove r index desam, ls qilsam o'zi yo'q. Index html da o'chirib tashladik. Endi git clone qilamiz. Git clone mana bundan copy olaman va bu yerga tashlayman. Login parol teramiz. Xo'p, yuklash jarayoni boshlandi. Hop, ls qilsam, ana yuklandi. Clear qilib tashlayman. Hop, ls yuklandi. Endi move qilishimiz kerak. Ichidagi hamma faylni tashqariga chiqarishimiz kerak. Qaysini? Backendni ichidagi hammasini va backendni ichidagi hamma yashirin fayllarni ham chiqardimiz. Qayerga? Mana shu turgan joyimizga. Enter bossam, o'zi ls qilsam hammasi chiqadi. Endi faqat backend.uz degan papkani o'chirib tashlashimiz kerak. Remove -r backend ls qilsam, mana tepada ko'rishingiz mumkin. Backend.uz bor, pastdagisida yo'q. O'zi o'chib ketdi. Hop, endi bu yerda composer install desam, yes qilsam yana ishlamaydi, chunki bizda default 74 turibdi. Clear qilib tashlayman-da, opt/opt php 801 ga qo'ydik. 801 bin php composer far orqali install qildimiz. O'zi xatolik berdi. Nimaga xatolik berdi? Chunki bizning loyihamiz 802 bo'lish kerak deyapti kamida. Xo'p, shunday holatda nima qilamiz? Yana boshqatdan qo'yamizmi? Yo'q, yana boshqatdan qo'ymaymiz. Mana shu loyihani tanlaymiz. Mana 8131 turibdi. Yoniga borib edit qilsak, mana bu yerda handler php bor. O'shani kirib 802 qilib save qilib qo'ysak bo'ldi. Endi mana bu yerga o'tib, mana ls hamma fayllar turibdi. Opt php 802 bin php composer for install desak, o'zi install bo'ladi. Xo'p. Yoz kunida shamolda o'tiribman. Xo'p, mayli. Install bo'ldi. Endi bizga env fayl kerak. Env fayldan copy qilamiz. .example env exampledan .env ga ls qilsak, mana bu yerda ls-al qilsam, mana bunaqa ko'rinishda olib keladi, ya'ni ruxsatlari bilan. Bunday holatda ko'rishingiz mumkin. Endi env fayl qo'shildi. Xo'p, bu yerda endi qiladigan narsamiz storage ga oldin domenga o'tib kiraylik. back.educlub.uz. Xo'p, ya'ni chmod qilsak ishlab ketish kerak. Chmod 777 mida 777 storage biz mana al qilsak, mana hamma narsaga ruxsat berildi. Endi mana bitta qilsak, xo'p, mayli, ishlamadi. Sababi. Hop, ls clear. Hop, php 802 bin php artisan k generate php artisan storage link. Hop, mana nega
ishlamayapti. Storage'ga mana ruxsatlar hammasi berilgan. Yozish, o'qish, hammasi. Xo'p, vizualni aralashtirmay hal qilaman dedim. Ishlamadi. Hozir bitta kirib ko'raylik, nima muammo bo'libdi. Back. Storage. NV hammasi to'ppa-to'g'ri turibdi. Yoki nimadir muammo ekan. Hozir bitta ko'raylik. Shundan keyin ishlab ketsa. Da. Shundan keyin ishlab ketdi. Xo'p, endi buni ham NVSga kirib ba'zan to'g'rilab qo'ysak. O'zimga migrate berish ham shart emas. Bu ham boyagi bazaga qarab turibdi, ishlayveradi. Mana admin deb yozsak. O'sha admin. O'zi ishlayapti. Close block. Okay. Hammasi yaxshi. Laravel loyihani qanaqa qo'yishni ko'rib oldik. Ya'ni noto'g'ri PHP versiyada qo'yib qo'ysalar ham PHP versiyani alishtirishni ham ko'rib oldik. Xo'p, endi men sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan narsam. Xo'p, mana backendga request ketyapti mana. Mana bosganimizda get request ketadi. O'sha request vaqtini boshqarishlar ham borda. Uni mayli keyinroq qoldiramiz. Undan oldin bitta view proyektdan biz Laravel и view qo'shim aniq kombinatsiya bilan ishlaymiz. Front backend Laravel qo'yishni ko'rsatdim. Endi bitta viewda ham proyekt qo'yib ko'rishimiz kerak. Xo'p. Mana JFC degan proyektimiz viewda qilingan. Mana shuni qo'yib ko'rsataman. Prosta kiramiz. jfc.educlub.uz. Mana buni ahamiyati yo'q. 8 qilib ketaman. Oxirgi versiya. Xo'p. Indeksni o'chirib tashlaymiz. Copy qilib olamiz. Clear qilib tashlaymiz. cd. Xo'p, mana shunaqa payt va clear qilmasdan men buni ustiga olib borib, men buni bosinglar, yangi yaratib beradi. Mana boyagi ham turibdi. Bu yangi yaratib beradi. cd. Hop, endi getga git klon qilishimiz kerak. Men bu loyihani. Xo'p. Qo'yamiz. Login parol teramiz. ls qilib tashqariga chiqarib olamiz. Hamma faylni va hamma yashirin fayllarni ham shu joyga chiqaramiz va o'zini o'chirib tashlaymiz. Hop, clear qilamiz. Endi bosib mana JFC Educlubga bossak test bo'lib ketdi. Qani meni domenim? Hozir refresh berdim saytga. JFC Educlub'im qani meni? Mana. Ustiga bossak ishlamayapti sayt. Xo'p, buni ichiga kiradigan bo'lsak, sayt fayli chiqib mana turibdi. Xo'p, bu ham Laravel loyiha yuklayapmizda. Bu ham Laravel ekan. JFC'ni backend'i bo'lishi kerak edi bu. Hozir front-end loyiha topamiz. Xo'p.
Mana JFC front. View. Boya e'tibor qilmabman Laravelga mana. Men buni hammasini copy qilib o'chirib yuboramiz. Mana bu yerga kiritsak, mana strelka bilan tepaga chiqsak, mana bu turibdi. Git clone login parol klon bo'lyapti. Uji bo'ldi. ls qiladigan bo'lsak. Xo'p, ko'chirib olamiz. Xo'p. Hamma fayllar bular shu yerga ls turibdi. Remove mincer gfc ls. Xo'p, endi domenimizni ko'radigan bo'lsak, bu emas, mana bu. Uji nimadir bor. Endi lekin bu ishlamadi. Mana bunaqa payt. Xo'p, bitta narsani aytib o'tishim kerak. Bizda Vue.js ta qilingan bu, lekin serverda build qilishimizga hojat yo'q. Build qilib, build papkalarni gitignore chiqarib push qilishadi. Ya'ni gitdan prosta olib qo'ysak, ishlab ketadi. Faqat degan joyi bor. Faqat mana bu yerda konfiguratsiya faylini diskga mo'ljallab qo'yishimiz kerak. Xo'p, konfiguratsiya faylini mana bu yerda disk papkaga to'g'rilab saqlab qo'yishimiz kerak. Ichiga kiradigan bo'lsak, mana bu site fayl chiqadigan bo'lsak, mana disk bor. Xo'p, mana endi enter bossam, uji ishlaydi. Ko'rib turganlaringdek, bunda ana yo'q. Hashtag yo'q. Buni ham mana bu disk ichiga hashtag tashlab qo'yish kerak. Xo'p, hashtag ni qayerdan olamiz? Upload qilamiz. Moganda men odatda saytda turgan, serverda turgan boshqa Vue.js proyektining hashtagsini copy qilib tashlab qo'yaman. Hozir boshqa proyektlar yo'qligi uchun любой bitta hashtagsiz yuklaymiz. Alhamdulillah. Uzr ming bor. Xo'p, endi buni bitta ishlatsak o'qimadi. Muammo nimada bo'ldi desak, biz Laravel hashtagsini bunga tashladimda, bunda ishlamaydi. Xo'p, endi buni hashtagsini qayerdan topamiz esa, menda yana bitta bor edi, unisi narginiki bo'lsa kerak. Hashtagsiz ko'ramiz, mana shuni yuklab ko'raylik. Agar bu ham bo'lmasa, boshqa birorta serverdan olib turamiz vaqtinchaga. Ishladi. Ya'ni o'zi oxirgi bir oy faqat server bilan ishlaganim uchun ba'zi fayllar menda borda allaqachon. Xo'p, Vue faylni, Vue proyektni qo'yganda shu konfiguratsiyasidan disk ko'rsatib qo'ysanglar bo'ldi. Qolgan hamma narsasi ishlayveradi. Muammosiz. Endi bizda shunaqa, chunki build qilib keyin push qilishadi. Xo'p, Vue-ni ham ko'rdik. Keyin xo'p, domenni serverga boshqarishda ham, ya'ni mana bu yerdagi anonga boshqarib qo'yasizlar-da. Hostda domeninglar bo'lsa, DNS-ni mana bunga boshqarib qo'ysanglar, mana bu yerda ishlatsanglar bo'ladi. Uni ham ko'rsatib o'tsam bo'ladimi? Video cho'zilib ketadi, shuning uchun uni ko'rsatmay qo'ya qolaman. Qolgan menyularga kirib chiqamiz ISP menejerda. Xo'p, databaselar yaratilar ekan. Mail bu email uchun bo'lsa kerak, bilmayman, ishlatmaganman. Xo'p, bu SSL sertifikat boyagi o'sha hozir avtomatik yaratiladi domen qo'shganingizda. Agar misol uchun mana bu yerda backend.uz
degan domenni qo'shsam, bu domen bizning serverga qaramaganga, shuning uchun mana bu error berib qoladi. Ya'ni boshqa IP ga qarab turibdi deb. Keyin bu yoqqa boshqarilgandan keyin SSL ni bitta yangilab yuborish kerak bo'ladi. Mana bu yerda. Mana let's encrypt. Mana bu yerda chiqadi o'zi. Backend chiqib turibdi. Lekin backend betga qaragan hozir baribir error beradi. Yaratsam ham. Xo'p, bu shunaqa narsa. DNS manager betda backend shu yerga qarab turibdimi? Yo'q. backend.uz deb yozadigan bo'lsam, yo'q. Bu bizda agar bizga qarab turgan bo'lganda, ichidagi index page index html chiqish kerak edi. Xo'p, shunaqa bu yerda chetdan kelgan domenlar turadi. Bu asosiy domen. Bu yana qo'shimcha domenlar. Xo'p, backup. Buni ham ishlatmaganman. Backup olingan ekan. Xo'p, bu yerda file manager. Mana bu yerdan boshqarsanglar bo'ladi. 3 ta W ga kirib ko'rsanglar bo'ladi. Data ga kirib ko'rsanglar bo'ladi. Bunga kirsanglar bo'ladi. Bunga kirsanglar bo'ladi. Xo'p, var. Mana eng birinchisi. Xo'p, betdan varga kirib yoki bunga kirib Nginx'ni timeoutini cho'zib qo'ysa bo'ladi. Bu ham kerakli narsa, chunki boyaga ko'proq vaqt talab qiladigan narsa bo'lsa, boyaga 60 soniyadan keyin timeout otib beradi, 504 qaytib qoladi. O'shani mana ethic Nginx'ni configi bor mana bu yerda. Nginx qaniydi? Mana. Bu yerda mana 300 qilib qo'yilgan. Shuni agar 1 qilib qo'ysam, bitta saqlasamda, endi boyaga kirsak. back.educloud. 1 sekunddan kam vaqt ketyapti-da. Ishlayapti. Buni saqlagandan keyin bitta ish qilish kerak, o'zgarish bo'lish uchun. Navigatsiyaga o'tsanglar, bor. System servicesga o'tib, Nginx'ni restart qilib berish kerak. Bunda restart. Chunki Nginx'da konfigini o'zgartirdik-da. Endi mana bitta olsak, baribir ishlayapti. 1 sekund ham ketmayapti-da login qilishga. Buni sinab ko'rishda boshqa yo'lini topsak bo'ladi. Xo'p, backend o'ziga kiramiz. Mana bu yerga script yozamiz. Head body ChatGPT'ni yordamga chaqiramiz. Xo'p. Bunda yordam bermas ekanda. Men nechadir soniya kuttirmoqchi edim-da, men buni konfiguratsiyasini tekshirib ko'rmoqchi edim. Mayli. Attack yana nima bor bu yerda? Mana bunga aniqsak bo'ladi. Kattaroq rasm yuklasak, 1 sekunddan oshib ketsa, balki aniqlar. Kattaroq rasm ham yo'q shekilli. Bo'pti, mana buni olamiz. Saqlash qilsak,
adminda bug bor ekan, ko'rdinglarmi? Qo'yib turish kerak aslida. Da ishlayapti, mayli. No, kerak bo'lib qolsa o'sha yerdan men file managerdan kirib, anoni nginx'larni konfiglarni to'g'irlasanglar bo'ladi. Apache, PHP ni naryoqdan boshqarsanglar ham bo'ladi. Hozir ko'rsataman ham. Ana nimga qaytdi? Nginx kiramiz. Nginx ning konfigi va mana bularni ko'paytirib qo'yamiz. 300 sekund, bu 6 daqiqami? 5 daqiqa degan. Save qo'yamiz. Xo'p. Anoni ham to'g'rilab qo'yish kerak. Restart berib services nginx tan. Xo'p, endi qayerga keldik? Kronlarga. Bu hammasi kerak emas kronlar, chunki men bu anonda nima edi? Saytlarni tozalab chiqamda, data bazalarni ham tozalab chiqdim. Buni tozalamagan ekanman. Bu kron qo'shib qo'ysak bo'ladi. Qurilmada mana bunga yozamiz. Kronga yozib ber. back.educlub.uzning send message URL'ga murojaat. Endi bu boshqacha yozib qo'ydim, nima bitta yozsak bo'ladi. Boya bittasini anonga olib qo'ysak bo'lar ekan. Xo'p, mana bunda o'zingiz qanchadir soat vaqt qo'ysanglar bo'ladi yoki basic birortasini tanlasangiz bo'ladi. Har soatda. Scroll bo'lsin, misol uchun mana shuni saqlab qo'ysanglar, har soatda shunga murojaat qilib turadi. Send mail degan agar qanaqadir shunaqa URL yoki IP bo'lsa-da, har soatda shunga murojaat qilib turadi. Shunaqa narsa, shu yerdan boshqarsanglar bo'ladi. Bunga mana buni izminit qilsanglar, description yozib qo'ysak bo'ladi. Test cron job. Description ham chiqdi. Xo'p, user. Ikkita userimiz bor. Buni yana qo'shsanglar bo'ladi. Ko'p ishlatmaymiz bu joylarni. Modullar. Bu ham uncha kerak emas. Bizga yangi modul o'rnatmoqchi bo'lsak, yo sotib olish ham bor ekan mana bu yerda. Ishlatsak bo'ladi. Xo'p, konfiguratsiyalar bor bu yerda. Keyin shell, eng muhim narsalar nimalar? Terminalimiz, litsenziyamiz. Bu yerda yana ko'p saytlar, database service. Hop, bizga bu yerdan kerakli bo'ladigani, misol uchun PHP ni ochadigan bo'lsak, bu yerda PHP da hamma anolari bo'ladi. Bu yerdan konfiglarni to'g'irlasak bo'ladi, extensionlarni to'g'irlasak bo'ladi. Biz hozir 8.2 ni ishlatyapmiz. Mana bu yerdan nastroyka qilib turib, execute time'ini, memorylarni o'zgartirib saqlab qo'ysak bo'ladi. Prosta borib yana PHP ni Nginx Apache'larni restart qilib qo'yish kerak bo'ladi. O'zgarish kiritgandan keyin. Xo'p, keyin mana bu extensionlarni ko'rsak bo'ladi. Bu yerda yoqib o'chirsanglar bo'ladi. Keyin yana mana umumiy settings. Modullarni, ya'ni PHP ning modullari bor ichida. Ya'ni misol uchun upload nimadir degan narsasi bor. Mana yoqib o'chirib qo'ysanglar, shunaqa narsalardan foydalansanglar bo'ladi. Xo'p. Keyin mana bu yerdan buni yopib beramiz.
install qilsa bo'ladi. Mana misol uchun 803 yo'q bizda. Boya ko'rdinglar, 802 bor edi. Bizga lekin 804 kerak bo'lsa, install qilamiz. Install qilib qo'yamiz. Bu o'zi install bo'lib yotadi mana bu yerda. Ya'ni mana bu yerda sayt yaratayotganimizda keyin 804 ham chiqadi hozir o'rnatilib bo'lgandan keyin. Xo'p, shunaqa narsalar. PHPda ham nimadir qolib ketmadimi? O'rnatilganlari mana bunaqa yashil bo'lib turadi. Xo'p, mana bunda o'rnatilganiga bossak nima bo'ladi? Удалить flash, basic settings, extension settings. Mana bu uchalasi, mana bu yerdagi uchalasida bu yoqdan kirsanglar ham bo'ladi. Xo'p, yana nima bor? Navigatsiyada. Xo'p. Soat 12 ga yaqinlashib qopti. Ozgina uyqu kelyapti. Tugatib qo'yamiz. Server error. Xullas shunaqa mana shu joyda tugatsak ham bo'ladi nazarimda. Hop, rekord bo'lyapti. Hammasi yaxshi. Server qotdi. Ting. Xo'p, Ahosdan domenni yo'naltirib, o'sha domen ostida qo'yishni ham ko'rsatardim. Vaqtimiz ancha uzayib ketadi. Qiyin narsa emas. Xo'p, server ishlamay qoldi. Qotib qoldi. Videoni shu joyda to'xtatamiz. Ishlab ketdi. Xo'p, videoni shu joyda to'xtatamiz. Shu joygacha sabr qilib ko'rganingiz uchun tashakkur. Agar biror manfaat olgan bo'lsangiz, bundan xursandman. Video yoqqan bo'lsa like bosib qo'yishni unutmang. Shu kabi videolarni tomosha qilish uchun, o'tkazib yubormaslik uchun obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Rahmat, salomat bo'ling.